Ukasi bor-ku. Sen Abduqodir ukasisan, a? Ikki xil dunyoda. Aka, спокойный, san hazilkash. Nima bo'lyapti? Hozir qayerda o'ynayapsan? Bunyodkorda. Bunyodkor, Молодежь da. 14 yoshmisan? 14 yoshsan, a? Lans nima bo'ldi, Lans? Lans qaytib keldim. Sen himoyadamisan, hujumdami? Himoyada. Himoya. Abduqodirni izdosh. Oy, Abbos chiqishini kutyapmiz, chiqsa ketamiz. Bo'ldi hazilda. Endi yoshi uni Abduqodirda sal anaqaroq ekan, sho'xroq ekan.